Nima bo'ldi? Ranging oqarib ketdi, tinchlik? Tinchlik emas. E? Nima qilib turibsan, o'rtoq? Qalaysan? Yaxshimisan? O'tir. Yo'q, shart emas. Yaxshi o'tiribsanmi? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Ey, senga gapiryapman. Begona bo'lsa ham mayli edi. Lekin o'zimni og'aynim bilan. To'xta, o'rtoq. Ochgin ey. San xavotir olma, men tushuntirib ko'rishga harakat qilaman, xo'p? Manga qara, bu san o'ylagan narsa emas, noto'g'ri tushunyapsan. Men seni to'g'ri tushundim. Qaytib meni bezovta qilmagin, xo'p? Uni onasi kasal. Operatsiyasi uchun mendan pul so'radi. Oramizda ortiqcha narsa yo'q. Ya'ni o'zing bilasan. Bilaman, xafa bo'lgansan. San noto'g'ri tushunib qolding. Meni kechir. Voy, bu nimaga? Qalay bo'larkan? Mani ham dilim og'ridi. San nima uryapsan?